yo'llarda 50 bir marotaba qoida buzarlik sodir etib, qarzini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan fuqaroning mashinasi bugun tezkor tadbir davomida poytaxtimizning Yashnobod tumanida ushlandi. Majburiy ijro byurosi Chilonzor tuman bo'limi ish yurituviga ko'ra, yo'l harakati qoidalariga amal qilmagan qarzdorning avtotransport vositasi xatlandi. Qarzdor aniqlanishicha 51 marotaba yo'l harakati qoidalarini buzgan, qarzdorning ma'muriy jarimasi 27.383.000 tashkil qiladi. Ma'lum bo'lishicha qarzdor bir necha bor ogohlantirishlarga qaramasdan qarzini to'lashdan bo'yin tovlab kelgan. Shu sababli bugungi tezkor tadbir davomida qarzdorning avtotransporti Yashnobod tumanida ushlandi. Qoida buzarlik aynan mana shu mashinada sodir etilgan. Haydovchi bizga holat to'g'risida intervyu berishni istamadi. Qarzdorga qarzini to'lash uchun 15 kunlik ixtiyoriy muddat beriladi. Agar ixtiyoriy muddatda qarzdorlik qoplanmasa-chi? Xatlangan avtotransport vositasi elektron savdolarga qo'yiladi. Elektron savdolardan tushgan pul mablag'lari ushbu qarzdorning bo'lim ish yurituvida bo'lgan ijrochilari bo'yicha to'liq qoplanadi. Ortib qolingan qismi qarzdorning o'ziga qaytarib beriladi. Mashina mas'ullar bilan birgalikda jarima maydoniga olib kelindi. Takror va takror qoida buzarlik sodir etib jarimalarni o'z vaqtida to'lamaslikning oqibati mana shunday yakun topadi. Bu holatga tushishni hech bir haydovchi xohlamaydi.